Mana qo'yat tugadi katta navezimiz ham. 2000 kvadratli qisavara aytdim, yopib yana bir obzor qilaman dedim. Shu navez. Son yop bo'ldik. 3 etajli bo'lgan, anaqa oralari ochiq. Havo aylanib turishiga muzday bo'ldi. Aslida soya bilan salqin. Yomg'irga qilingan. Qancha qarshi ketadi. Endi buni olish uchun yugullab videoga olish kerak, oxirini ko'rsatish uchun. Juda baquvvat qilib, o'rtalariga ham sutun berilgan, ikkita yo'llariga ham oralarini ham anaqa gulli qilib karkas qilinganda bir-biriga bu gul ushlaydi bir-birini. Sutunlari ham tariq bo'lgan, qo'lni. Chekkadan. Aloqachi ko'rasizlar, kumush va xizmatlar bo'lsa, Jizzax Baxmal.